Колумбия президенті Хуан Мануэль Сантос марихуанадан тибиот тармоғида фойдаланиш ва дори-дармон тайёрлаш учун ўстиришга рухсат берилсин деган буйруққа имзо қўйди. Бундан кейин ўлкада геохант модданинг бу турини махсус лабораториядан ўтказиб, кўплаган касалликларга ёрдам берувчи дорилар чиқарилмоқчи. Мутахассислар марихуана оғир касалликни даволашда яхши натижа беради деб билдирди. Мазкур қонун ўтган йилнинг август ойида қаралган эди. Ҳозирда қонуний қўллов топди. Таъкидлаб ўтсак, марихуананы уй шароитида 6 тупгача ўстиришга рухсат берилган. Turkiyada tartibsizliklar kuchaydi. 10 minglagan harbiylar og'ir texnika bilan kurd ishchilar partiyasining jangarilari bilan to'qnashmoqda. Tartibsizliklar Shirnak provinsiyasida boshlangan. Bunda 2 kun ichida 100 dan ortiq jangarilar va turk harbiy xodimlari halok bo'lgan. Bundan tashqari ikki tomonlama to'qnashuvlar Iroq bilan chegaradosh Mardin va Diyorbakir provinsiyalarida ham sodir bo'lgan. Ikki tomonlama to'qnashuv o'tgan haftada turk armiyasining olib borgan faoliyatiga bildirgan norozilik aksiyasidan boshlangan. Unda tartib soqchilari tartibsizlik qarganlarga ko'zdan yosh oqizuvchi gaz qo'llashgan. Iroq armiyasi Ramadi shahrini Islom davlati jangarilar guruhidan ozod qilish operatsiyasini boshladi. Ramadi shahri o'lkada eng katta deyilgan Anbar provinsiyasining ma'muriy markazi bo'lib sanaladi. Shaharni ozod qilishga Iroqning harbiy vertolyotlari, xalqaro koalitsiya va Anbarning qurolli kuchlari jalb qilingan. Shuningdek, bu vaqtgacha Iroq harbiylari vertolyot bilan bu yerda istiqomat qilayotgan aholiga 72 soat ichida hududdan chiqib ketish to'g'risida xat yo'llashgan.